Бля, shu videoni ko'proq ishlab bo'lmaymi ekan? Mana motorlik. Короче говоря, что я хочу сказать. Чтобы butun shu kelgan kishilar kelgindilar endi. Shu hammasi, hammasi o'zbekcha ham gapiray. O'zbeklarga aytyapman. Meni millatim bo'lib, parrot bo'lib, parrot bo'lib, o'risni quli bo'lib ishlab yurishinglarni to'xtatinglar. Umrbod gapirdim shuni. Mana menga 38 yosh bo'lsa, men shu har doim gapiraman shuni. Qul bo'lmanglar, qul bo'lmanglar. Ko'ryapsan, как издеваться qilyapti Moskvada, boshqa yerlarda. Лох qilyapti hammamizni, hammanglarni. Ana shu narsadan qutulish yo'li bor. Men aytyapman. Mana shunaqa chiqib ketinglar boshqa davlatlarga. Qo'tabami u Rossiyada? Qo'tabami u Moskvani, блядь, polini нахуй yalab yurgani, блядь, shipirib, amigarski. O'rislarni ko'tini